Ko'rishguncha endi oxiratgacha, xalq seni orting yig'ladi ancha. Sendek bitta inson Xalqimizni vaziyatlar vazirligi ham judayam bir qayg'uga botdi. Haqiqiy qahramon deb tan oladi. Chunki buni ko'rsatgan jasorati, bu judayam katta jasorat. Shuning uchun bu Bobur Mirzoni xotirasi abadiy vazirlik shaxsiy tarkibini ichida mangu yashaydi. Allohi anfa'uhum linnas. Alloh taologa eng mahbub inson insonlarga foydasi tekkanidir degan ekanlar. Mana shunday xalqimizga foydasi tekkan kishi edilar. Alloh taolo o'zi mana shu kabi savobli ishlarini o'zlariga hamroh qilsin. Qabrlarni jannat bog'chalaridan bir bog'cha qilsin. Oxirating obod bo'lsin, do'stim, yotgan joying nurga to'lsin, do'stim, qadring juda baland edi-da, do'stim, sensiz bizga qiyin bo'ldi-da, do'stim, oxirating obod bo'lsin, do'stim, yotgan joying nurga to'lsin, do'stim, qadring juda baland edi-da, do'stim, sensiz bizga qiyin bo'ldi-da, do'stim. Ishongisi kelmas yuragimni hech, ayriliqqa o'zim ko'ndirolmaydi. Onang bir burchakda jim sokin turar, to'kkan yoshin hech kim tindirolmaydi.